Necha kunda bir sug'orish kerak? Taxminan 1-2 kunda bir. Begoniya e'tiborni xush ko'radi. Ko'p safarga chiqib turaman. Bo'pti, tushundim. Boshqasi kerak. Sanseviera 2 haftada bir sug'orsangiz yetadi. Ba'zan uzoqroq qolib ketaman. Bir oy yoki 2 oy. Uyda yashamasangiz gulni nima qilasiz? Yo'q, yo'q, men uyda yashayman, lekin yanayam beorroq gul topib bersangiz degandim. Sizga sun'iy gul kerakdir. Hazillashmang. Tirikni o'ldirgandan ko'ra deyman-da. Kechirasiz, men uni sizga sotolmayman. Keyin vijdonim qiynaladi. Mana bu masxaraboz menga sotishni istamayapti. Masxaraboz? Ha, juda 10 kulgili. dollar yaxshi qiz. Edna, Uni haydash kerak. Ha, dahanaki jang qilib, asli ko'z suzishyapsizmi deb o'ylabman. Hey, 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 kechirasiz, kechirasiz. Tushunaman, boya go'yo janjallashgandek bo'ldik, lekin asli oramizda uchqun paydo bo'lgandek. Uchqunmi? Ha? Yoki adashyapmanmi?